Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqozlari. Bugungi sanamizni 9-may xotira va qadrlash kuni bilan chin yurakdan bayram bilan tabriklaymiz. Yurtboshida turgan yurtboshimizni va uni yordamchilarini hammalaringizni Allohim o'z panohida o'z asrasin. Mana sizlarga. Hurmatli obunachilar, limuzin g'unajin ishqozlariga. Manzilimiz Toshkent. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq Bolta mahalladan video avtor chiqaramiz o'rtoqlar mana. Qo'nachilar ichida qochib qolganlari ham bor ekan. Hozir sizlarga xohlasiz inshaalloh bir minutda video avtor qilib ko'rsatib beraman. Nariyada qayin. Mana jonivorlar. Bunisiga bittadan like bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Mana o'zgarish. Mana sizlarga o'zgarış. Hadi sigir bo'lmaydi, mana limuzin xonasi. İnşallah bundan keyin buna bundan da chiroyli videolar chiqarib beramiz. Kanalimizga mehmonlar, podpisatsiya butonchasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin o'rtoqlar. Mana mashalloh. Aka bular necha oylik? Yoshiga to'lmagan. 6 oydan chiqqan. 6 oyda tepalar bular. Vay vay dot. Ana. Bu yerda yopimi xonalar? Yopiq. 6 oydan tepa. Bala, bala. Bala. Xo'sh. Aka bular qaysi davlatdagiga? Ana sizlarga. Labbi. Pripaltikadan kelgan ekan mana originallar. Mana bunga qaranglar. Estoniya. Vay dot, mana. Ana sizlarga. Nariyoda chiqib ketib qolmaydimi, yopiqmi? Mana sizlarga. Mana hurmatli obunachilar. G'unajin ishqozlariga. Aka bularning narxlari nech bilan boshlanadi? Shunisi odam qiziqtiradi. 300 kilodan tepasiga 50 mingdan taroziga qo'yib beramiz. 300 kilodan tepasiga? Ha, 300 kilodan pastiga 55 mingdan. Aha. Sifatni qarayman, sifatini. Orqalarini qaranglar, to'rburchakli ham. Mashalloh. Orqalari ham bor, ha? Mana ichida malla soch. Mana Zoir senga o'xshirgan, mana Zoirga ham o'xshatgan mana. Ha. Mana o'rtoqlar, mana. Aka, originallar ku? Original mana shu. Pasport nomerigacha hammasi bor. Bor-a? Mana hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Oyog'ida nech bular aka oyog'ida? Kelishuramiz, kelaversa. Ya buni oyog'ida mana shu turishi bittasi shu yerlikdi, mana sakrov kamar orqadi. U naqalarga nech? 18 gacha aka. 14 dan 18 gacha. 18 gacha? Ha. Salomligini qarayman aka. Mana bularchi ichkaridagilarchi aka? Hammasi bir. Ular ham bir xil oilalar. Kelsin, tanlasin, mashina sotsin. Xafa bo'lib chiqib ketmaydi fermadan. Chiroyli qilib beramiz narxini. Narxini? Ha. Masalan, sizlardan pulni kelishib olib turib sotsa ham foyda qiladigan qilib bera olasizlar? Beramiz aka. Xorazmlik aka ukalarimizga ham mana eshitinglar. Ayniqsa voha deganlar. Mana sevadiganlar bordi buni vohada. Mana buni qarang. İçide aka nechtasi qochgan bularni? Bor, ha? Ular aniq bo'lgan, qochganlar. Originaldan qochib kelgan. U yoqdan qochib kelgan ichida. Uni narxi qanaqa? Kelishtiraveramiz. U ham go'sht hisobiga turadimi yo bog'oz atini hisoblanadi? Yo, o'sha ketaveradi. Mana Xorazmning qochdida. Qochgani ham bor ekan, so'raganingiz topdik. Lapi. Omadi kelgan bo'lsa tushadi. Tushadi. Ulajinlar qarasiz-ku, jonivorlar. Orqalari to'rburch haqida. Bu qadar ham o'tib ketdi. Mana qarang. Kutu tepede, tumşuk pasta. Maşallah, bana. Bunların pasportu var. Hemen asıl iyi mi lan gel? İyi mi lan gel? Aksil paksil anum anum bu muydu? Bu da kalırsa. 100% cevap. Bana kurmadı o bunu açtı. Bu adayın nomeri bilen
O'shadan kelgan dokumentni ham beramiz agar. Berasizlar? Ta'minotchi aka-ukalarimizga ham bemalol hammasiga. Pullari qanaqa yo'l bilan hisob-kitob qilinadi aka sizlarda? Naqd, pristina, dagor, bunaqalari bormi yo'qmi? Faqat naqdga. Klient tanlagasiga qarab. Ha, xohishiga qarab. Pristina bo'lasiz. Bo'laveradi. Maşallah, mana o'rtoqlar. Kelganingizda 7 ish sog'lig'ini sinab tekshiramiz. Aha. Mashina zot ko'paysin bu. Bular sut bermaydi? Hozircha bermaydi, tuqqandan keyin. Yo'q, yo'q, o'zi sut berish anaqasi yo'q ha bularda, faqat go'sht yo'nalishi bo'yicha. 65-70% go'sht yo'nalishi bo'yicha. Ana o'rtoqlar, bularni bolalar. Ichki odam mazza qoradi aka. Jilnisni. Bali. Kat jersiga o'xshagan narsa ekan-da, jersini ham 708-702 chiqotdi hozir. Xudo xolasa hurmatli obunachilar 60-65% go'sht qiladigan nasldorchiligiga go'sht yo'nalishida boqadigan aka-ukalarimizga tavsiya beramiz. Xudo tushsa, voy. Qo'ng'iroq qilib bog'lanib, aloqaga chiqishingiz mumkin o'rtoq. Mana qaranglar, jonovlar, ajoyib jonovlar. Zoir, mamunga qara, Zoir, Zoir, mamunga qara. Malla, senga o'xshaydi Zoir. Ko'tib qarayman. Chiroyli narsa ekan-a. Tarozga 300 kilodan o'tsa bo'ldi aka. 300 kilodan o'tgan edi. 50 mingdan aka. 300 kilodan pastini 55 mingdan. 300 kilodan xafa bo'lib chiqib ketmaydi. Pastini 55 mingdan qo'yib berishar ekan. Telefon raqamlarimiz necha aka? 99lik 821 5765 5765 Telegram bor. Bor. Hammasi bor. WhatsApp bor. Bu ham bor. Telegram, WhatsApp orqali bemalol gaplashib, mana bu yoqdan ham bor. Aka bilan soni nechta? 125 ta. 125 ta chiqadi? 125 boshlagan. Xudo xolasa keyingi haftaga ham kelib qoladi. Buqalar ha? Ha, buqalardan. 99 bilan 821 57 65. Bularga hozir nimalar beryapsizlar? O'zimizdan chiqqan. Qarib boraganda qochishiga bularni. 6-7 oylik emasmi? Katta-katta narsalar. Mayani Torozga masalan 50 mingdan kelishdi deylik. Mamlakalarini terib olsan 1 2 3 4 qara. Narx o'zgarmaydi. Yo'q, o'zgarmaydi. 300 dan tepasi bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, aka. 50 dan sizga berasizlar? Kelursa, yana odam xafa bo'lib ketadi. Mana originallari, hurmatli obunachilar. Hech qanaqa Avlikor, Grenfor degan narsalar yo'q. Quloqdagi raqamni sal yaqinlashtirib ko'rsatib beraman. Ekranni yaqinlashtirdim. Hammasini dokument, hamma narsasi bor. Qashig'i solamiz. Mana hurmatli obunachi, yangi beda. Hozir ko'ramiz. So'z isbot bilan bo'pti. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ana ana maşallah ana. Adirga olib qo'yib yuborsa ham kayf qilar ekan-da. Mana go'sht kishli degan ko'karamizga. Mana sizlarga. Beta, ishtahasiga qarang, ishtahasiga. Hojaga bularni ba 20 ta olar, balki 30 ta olar, oladigan xudo xolasi xaridor chiqsa, buqasini qayerdan olib berishar? Qilib berasizlar zotga? Zotga ham beramiz, aka. Ha? Qilib beramiz, hammasini beramiz. Bunaqalarni endi katta-katta buqalardan ham qilib berasizlar inshaalloh.
Mana shu yerdan chiqyapti endi hozir. Karantinda turib bu yerda hammasi. Mana limuzinlar g'inadi. Osha nana tanlab berasizlar, masalan 20 ta olganga 2 ta 3 ta buqa tavsiya berasizlar. Zotga. O'zini o'ziga qochirsanglar ham bo'veradi mana bular. Zo'r bola beradi, na bo'lib. A limuzin yo galishni urug'ini qo'yib qo'yishmaydi-da. Mana zot aynimasligi uchun argina chiqish uchun Estoniya nima O'zbekiston nima sharoit qilan bir xil. O'tda bor narsa bu yerda ham bor. Soni 125 ta hurmatli obunachilar. 99 lik kod bilan 821 57 65 raqamida Doniyor aka bo'ladilar. Qo'ng'iroq qilib bevosita bog'lanib. Keyingi anaqada bularda buqa ham bo'ladi. Zakaz berib, zakalat berib kutib turishingiz ham mumkin. Shu joylarni eslatib o'tamiz. Pirishchiya bor, naqd bor, xolisinglar cheriz pul ko'chirma yo'li bilan olishingiz ham mumkin. Mana sizlarga. Hammaga omad tilab qolamiz. Xonadoningizda shunday go'zal limuzin g'unajillardan tug'ilgan bolalar buqaga aylanib mana og'ilxonangiz xuddi shunday manzara bilan to'la tursin. Sog' salomat bo'lasizlar. Mana hurmatli obunachilar, orqadan sal yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Chunki oyog'ini tegan shilta bizga ma'lum holatdamiz. Mana. Orqalarini ko'ringlar. Gul, to'r burchi. Buqadan hech qanaqa kamchilik joyi yo'q. Mana bittasi bo'g'at mana hamsi. Qaysi biri? Mana mana bo'g'at. YouTube. Mana. Mana. Mana YouTube bo'g'ozi ham bor. Ey, tanlab olinglar go'sht hisobiga. Ertaga yutuq bersa, onasi tekinga qoladi. Mana orqalarini ko'rib, mana mamusi ham bo'g'oz. Mana bu ya? Ha. Bu ham bo'g'oz ekan. Ajralib turdi. Mana bu ham ostilari ko'chibdi. Tur, burchak tegi. Qara. Sifatini qara. Mana ostilari ko'chibdi. Qoyilman lekin. Bular necha oy edi aka? Bular to'ydan tepas. Yo'dan. Go'shtga zo'ragandi, ha? Jersi ham shunaqa bo'ladi. Jersi ham bir xil. Mana qara. Uchamcha bo'lsa xijolatda doka bilan oldi. To'rburchi. Mana orqalar. Daholasi dastavka xizmatlari bor, bemalol. Ey, dastavka Toshkentga kelsanglar 12 ta viloyatga ham bor. Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham bor. Hech xavotir olmanglar. Mana bo'g'oziga e'tibor beringlar. Mana bo'g'oz addini ajratishdi, mana. Necha oylik aka shu bo'g'oz? 6 oy, 7 oylik bo'g'oz. 1-2 oy bo'g'atsiz, qaranglar. Ham onasi, ham bolasi. Mana bunisi ham bo'g'oz ekan. Ostini ko'chirdi. Mana ko'ringlar. Go'shtga zo'rda bu. Hammaga omad tilab qolamiz. Like bosib qo'yasizlar o'rtoqlar. Xudo xolis buqalarini ham obzor qilib beramiz. Kamida 10 ta bo'g'ozi bor. 10 ta? Ha. Tavsiya beramiz, olib baraka topasizlar.